Farel degan baliqxonamidi? Farel baliqxonasiga ketyapmiz mana. Oilaviy. Наша семья. Наша. Bizning oila. Bizning. Va asr o'qiyaptimi? O'qiyapti. Sekinroq haydorasiz bu yerda kartochka. Yo'l chatoq ekanda, yo'l. Hojimurod брат. 5. Mana 5000 pul bu. O'zini pulini men beryapman deb berma. Kim gol deb turibdi. 3000 sizga mononi nevaralar. Yepsiz, qo'pol. Nevaralarni aylantirib qo'yasiz. Oling bu. Oling. O'zim bilaman ana. Yo'q, yo'q, mana monosiz to'layman, menda yo'q boshqa voy. Subhanalloh. Voy. Mayda oldim mana 250 so'm xolos. Va men cho'ntagim yo'q, senda turib turaman. Yo'q, yo'q, oling, men hozir ishlab ketadi. O'zga u bu narsa. Man Farruh olib cho'ntagimizda ishlatasiz. turib turibdi. Qarz oluvmidik? Qarz olmadim, men beryapman. Nevaralar Voy, o'zi aylantirib beryapti qo'ysin. degin, ey, o'zi. Aylantirib qo'ysin. O'zidan chiqib, ey. Umarbey, Asadbeylar. Mayli. Voy, 3000 o'ziga. voy. Sizdan pul aylansin. Men sizga bersam, menga Xudoyim boshqa yerdan beradi. Duo qilib qo'ysangiz bo'ldi bu. Pul qoldi kerak. Alloh rozi bo'lsin. Ha, hech Qo'ying mana shu. Bismillahirrahmanirrahim. Allohim hammalaring dastgoringga baraka Amin. bersin. Topganlaringga Alloh xayrlisidan bersin. Halolidan bersin. Atrofingda pok niyatli, Amin. samimiy insonlar qo'lingda rulda ushlov. Men o'sha Amin deb tursang bo'ldi. Duo qo'shmang. Allohim halolidan bersin. Mashinangga faqat, uyingga faqat qalbi toza, to'g'ri odamlar kelsin, yomonlardan adashtirsin, yaxshilikka yondashtirsin. Allohdan nima so'rasanglar oshig'iman bersin. Berguvchi boylardan, saxiy boylardan qilsin. Hammamiz hajlarga borib, haj nimalarini, farzlarini bajarib kelishlikni hamma xotin bola chaqalaring bilan hammamizga nasib qilsin. Bir umr bir biringga inoq bo'lib yurishlikni Alloh buyursin. Bir biringdan hech narsa ayamagin. Tanjallaring sog' bo'lsin, ikki dunyo aziz qilsin, ikki dunyo saodatini bersin. Allohu akbar. Amin. Aytganingiz kelsin. Sekin, chiroyli qilib. Ramkaga chiqib. Kiringlar, kiringlar. Mahramiz, mahramiz. Biz mahram bo'lamiz. Tomonlar nari tomonlar mo'may qoladi. Olimjon, mana shu yerda. Endi kelyapti. Ularda ham manasi chiqib. Navbatdan deng. Agar hammasi kelsa yana bitta so'riga olaradi. Egalanib qolsachi. Bitta mesta bormi, topcha? Bo'ron bo'shmi? Mana shu eshakda. Eng kattasi shunaqada, to'g'rimi? O piyalani berib Maza qilsan da mana. Aka, Meni aytma. Sizga choy beryapman lechka. Uchrashuv kommentariyada. Chiroyli gapiradi xola. Choyingiz bor. Assalomu alaykum qarindoshlar, yaxshimisizlar? Bugun mana Xumorxon o'rtog'im so'z. Xumorxon o'rtog'imga so'z. So'z navbati Xumorxonga. Qani keldik. Assalomu alaykum. Kattalar, kichiklar, yoshlar, jiyanlar, bolalar, hammanglar xush kelibsizlar. Uzoq yaqindan kelgan. Amerika, buyog'i nima deydi, Turkiya, buyog'i Rossiya, O'zbekiston, hammanglar xush kelibsizlar. Shu sabab Welcome Kyrgyzstan. Qirg'izistonimizga. Endi nima desam, mana qarindosh urug'lar bir bo'libmiz. Inshaalloh bu siylay rahmda o'tiribmiz. Hech qachon bu o'tirishimiz arimasin. Kattalar hammamiz endi biz kattalardan buyog'i yoshlar hammamiz tinch bo'laylik, sog' salomat bo'laylik. Yana yil, yanagi shu kunlarga ham hammamiz mana shunaqa ko'rishga inshaalloh nasib qilsin. Robbana atina fid dunya hasanata va fil oxirati hasana va qina azobannar. Bi rahmatika. Assalomu alaykum, hurmatli qarindosh urug'lar, hammalar. Rossiya, Amerika deganda O'zbekiston, Qirg'iziston, ota urug' ena urug'larimiz hammamiz. Bu yerda hammasi ena urug'lar ekan, hammasi ena urug'lar, ota urug'lar naryoqda. Degan hammalarimiz boshlarimiz soyabon bo'lsin. Bola chaqalarni, qolganlarni umriga, rizqiga barakat bersin, kattalarga iymon, insof bersin hammamizga. Qalbimizni islom nurlari bilan islom nurlariga yaqin qilsin. Buni bilib bilmay qilgan gunohlarimizni Alloh hammamizni gunohlarimizni Alloh o'zi kechirsin. Robbana atina fid dunya hasana va fil oxirati hasana. Ikki dunyonizni obod qilgan bandalardan Allohu akbar. Oshgan bo'lsa Rustamjonni nevarasi Amirxon ham katta Ve oğlum. İyi oğlum. Прямо собственное производство. Похож? Похож. Kichkinasi, самый маленький. Dadaymi? Yopi dadaymi? Dadasi. Shahnozaxon qizimisiz? Bolalar yaxshimi? Rahmat, yaxshimiz biz ham. Chiroyli oldi. Ha, chiroyli. Keyin. Endi nimalar yeganimizni tekshirib. Sossa bering. Sosislar. Yetishayaptimi bular yo kabinaga kirib ketishyaptimi? Два в одном. Olinglar, olinglar. Bismillah. Olinglar. İbo hayot yoqdik endi. Kameraga qo'shib. Mana shu qo'yib qo'ysam Farruh mana kamera jo'natib oladi ekan. YouTube'da chiqasiz. Ko'rmaganimiz. Qara seni. Linkini jo'nataman. O'zi kelmasiz. Deb kelmaysan. O'zi kelmasiz mahallaga. Menga kelsin bu bo'ptimi? Ha. Men Dagistonga borganman. Ha. Baliq yegani keldik. Farel degan joy ekan. Tapchan deydi ekan buni. So'raladi. Men bu zamonda shu gapim. Men bir bo'lsam gapirmayman. Bilasizlar. Deganimiz olib turıyor degan. Zo'r ekan. Deganimiz olib. Assalomu alaykum, birodar. Olimjon ketmaydigan bo'ldi. O'ziga zavodga tashlab ketyapti. Ne idish yuvamanmi? Ha, idishini yuvib. Idishini yuvib Ikkovlar teng qolyapsizlar ekan, Shahnoz. Hasan akam bansada yotib ekan. borib qo'yish kerak. Ha, mana olib billalashib. To'xtanglar. Menga Marojnaga ketyapmiz, to'xtang. Rostdan. Mendan battar tayyor. O'zi pulimiz yo'q, hozir zo'rg'a to'lab oldik biroq. Katta olaylik marojnaga. Marojnaga men javob deb. Marojna ham shu. Hozir marojnaga ham borib hisoblab yurmaylik mana shunaqa qilib. Mashina qilib. Abror. Abrorga rahmat. Peshkom ketding, peshkom. Matizda keluvdimmi? Uyini topolmayapti bola. Yaxshi marojna bor. Ey, yaxshi marojna bor. Bor, bor, boychechak bor, boychechak bor. Boychechak Beraver. Ya mana nima? Boychechak nima kasal qo'ydi? 7 so'mdan bitta marojna bor. Kilo bir qoshiqda yo'q. Ertaga tashlab ketamiz. Namoz o'qib Boshqa olgin, bu marojnaga yeymiz. Buni 100 so'mlik bo'lsa mayli deyapman. 350 ga yo'q. Odam chiqdi Shahnoz. Olimjon, Olimjonni qaranglar, Olimjonni. Qilib chimak. Yo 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 yo. Ye ye ye. Yo yo. Iltimos. Bildim, gapdan kelyapti. Og'im xolam Hamma to'polon. So'ksa singillari so'kib oling. Biz oldimizda. Anchalik bo'lmaganda ham men haydardim men. Yo'q qoldi. Bunga indamabsiz, menga ela baqirasiz. Endi bulardan kelibsizlar. Yotdi, ma'na keldi, mana tushunmayapti. O balkondan tushdim da hozir. Sekin ochib. Yomon ko'rishadi. Birinchidan. Ikkinchi bizga yettinchi ketyapman dedim. Kelmay qo'y degan. Endi bir to'planib qolib hali. Olding o'zi. Oldim pasportni. Bugun pasportini yuvdik. Nima, ID kartini yuvdik, biletini yuvib o'tirdik. Qarasak, keyin ham yo'qsiz yo'q, nima oldi Siz desa. ertaga chiqib ertaga sizlarga ham boramiz. Bağladı. Maç olib kelib bağladı olib berib nima qildi? Olardi olib ketavering dedi. Bizniki olib borib berdi. Hakkeni ham sekin chaqirmamiz. Sabr qo'ydi. Avaz oxun aytgan gap. Dada Saodat xon kim? Keyin opasi. Tanishtirib ketdik. Ularga ham olib borib bering dedi. Yo'q, olib borganda uyga yarim tashlab. Aka eplab dastgoringizga berib bir yilda bir kelib turing. Aytdi mahsulotga shunaqa yaxshi erkak ben sizda o'tiraman bu oilasi boqadi. Avaz oxun aytdi-yu. To'ppa-to'g'ri. Bu jindek o'tirgan. Voy, shuncha so'kishsin meni. Turish deyapsiz. Kulib turish desiz. Bo'pti aka, ancha. Itning shotyo'li. Va ana, mana uni trenerlar bilan tanishib olganingiz yaxshi bo'pti. Tanishib ko'rdim o'g'lim, men qarashim. Dvoynashkaga. Dvoynashga ketyapti. Borasizmi? Nima nima biz nima diyetamiz buzildi endi oxirigacha buzoraylik. Bu diyetamiz tekis ketyaptimi? Hozir magazinda aslida endi olaylik. Opamlarga kerakmi? Olgan videolarni ko'rib o'tiraylik. Davay. Issiq choy bilan ketadi. O'zi meni Lekin asnadi qusuq yetuvdim. olganimizdan ko'ra To'rtta, ikkita to'rt menda. Ehtiyot bo'ling. Bitta tort ol, bitta tort ol ko'p. Ikkita olaman. Bitta ol. Beradigan zubing qolmadi. Ertalab sovib Somli tortlarni ko'rdim. Ularniki ham bor. Zubli tort kerak emas. Bo'pti aka. Anaqa chaqiryapti ketdik. Voy xudo. Sürprizlarmi? Yo'q. Bo'pti aka, yaxshi bo'ling. Bizga Mayli, Allohga omonatsiz. Bo'pti, yaxshi bo'ling. Qachon qayerda biz kerak bo'lsak, bittamiz aytsangiz bo'ldi, to'plam kela olamiz. Bo'pti, boshqa. Kurort yotishingiz kerak ekan. Men keyin hozir yo'lim ochilib qoldi. Anjanga borib, Shunaqa sanatoriyga Anjan borish emas kerak. nimaga? Farg'onaga borardik, Chortoq. Chortoqqa boraman, shu yerda dam olib kelaman. Mani ertaga bilan bir xudo xohlasa. Qani ashu yerga borib ko'rgan ko'ramiz. Ashelga shuncha borish olasanmi dedi. Qani ketsan sen? Ertaga ketib, mana kuzatib biz ketamiz. Hamma odinalarga. Bo'pti.